Salom aziz muxlislar. Mana Moskvadan keldik kecha. Konsertlarni o'tkazib, ajoyibot, Xudoga shukr. Bundan buyog'iga Tojikistongamiz, to'ylarimiz inshaalloh Xudo xolasa yangi-yangi qo'shiqlarda tojikistonlik muxlislarimiz marhamat to'ylarga eshitib qolamiz. Mahallamiz go'zal qizga to'la.